Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: Alloh sizdan 3 ta amalni yomon ko'radi. Birinchisi qiyl va qol, ya'ni dedi dedi degan gap. Falonchi bunaqa dedi, falonchi bunaqa dedi, faqat qattagi gaplarni gapirish. Erkak kishi ayniqsa sal kam gap bo'lish kerak. Birovni qilgan ishi, birovni xatosi, kamchiligi, ana o'shanaqaga o'tirib qolgan odam Alloh xush ko'rmagan odam o'zi aslida. Ikkinchisi molni zoyi qilguvchi odam. Uchinchisi ko'p savol javob qiladigan odam. Ha deb savol javob qilaverib, mana shu 3 ta narsani Alloh sizlardan xush ko'rmaydi deyapti. Demak, molni zoyi qilish, dedi degan gapga o'tirib qolish, so'roq savol, mana shunaqa gaplar Alloh xush ko'rmagan ishlar azizlar. Allohning suyukli bandalari ihson qiladi, saxovatni qiladi, lekin isrofga yo'l qo'ymaydi azizlar.